Bu hayotda nimagadir ulgurishni istaysizmi? Taqdiringizni o'zingiz uchun kerakli bo'lgan yo'nalishga burishni istaysizmi? Millioner bo'lishni istaysizmi? Buyuk kuchga ega bo'lishni istaysizmi? O'zingizning yashirin ichki imkoniyatlaringizni ochishni istaysizmi? Hodisalarni yuzaga keltirishni, so'zsiz gapirishni, qalb ko'zi bilan ko'ra olishni, masofadagi insonlarni his eta olishni, xayolan kelajakni ko'ra olishni sizlarning har biringiz uddalashingiz mumkin. Mo'jizami? Yo'q. Shunchaki siz buni qanday amalga oshirishni bilmaysiz. Shunchaki bunga harakat qilib ko'rmagansiz. Bularning hammasi siz qila oladigan narsalar. Oldin sizning mudroq intuitsiyangizni uyg'otish kerak. Hamma javoblar, hamma yechimlar o'z ichingizda. Bu qo'llanma uyg'onish bosqichida turganlar uchun. Agar inson o'z xohishlarini ma'lum maqsad sari yo'naltira olsa, u deyarli mo'jiza yaratishga qodir. Mirzakarim Norbekov. Yo YouTube, assalomu alaykum hammaga. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Tuzimsizlar? Demak, bugun kitob sharhi loyihamizda Mirzakarim Norbekovni million tekin topish maslahat yo'li kitobi haqida gaplashamiz. To'g'risi, bu kitob haqida aytib o'tadigan bo'lsam, bu kitob agar nima desa bo'ladi, tushunishga ozgina qiyinroq ekan. Agar bu kitobni o'qib chiqsangiz, to'g'risi sizdan ba'zi bir narsalarni bilish talab qilinadi. Endi u ba'zi bir narsalarni to'g'risi men sizga aytib bera olmayman. Demak, bilamiz, bilasizlar, men har bitta kitobdan 3 ta asosiy g'oyani olaman, lekin to'g'risi bu kitobdan o'sha 3 ta asosiy g'oyani olishlik juda qiyin kechdi. Keling, hozir birinchisi haqida gaplashamiz. Ya'ni insonlarda bilasizlar, 5 ta sezgi bo'ladi. Oddiy insonda 5 ta sezgi bo'ladi. Ya'ni oddiy insonda 5 ta sezgi organ orqali narsalarni, hodisalarni sezadi, to'g'rimi? Ya'ni eshitish, ko'rish, tan bilish, hid bilish va tanasi orqali sezish. To'g'rimi? Endi Mirzakarim Norbekov shunday insonlar haqida yozgan, ya'ni 6-chi va 7-chi sezgisi ham ishlaydigan insonlar haqida. Keling, buni qisqacha qilib tushuntirib beray. Ya'ni 6-chi sezgingiz ishlasa nima bo'ladi? 7-chi sezgingiz ishlasa nima bo'ladi? Misol uchun Mirzakarim Norbekov shunaqa nimada tushuntirib bergan, ya'ni siz misol uchun 3-4 ta inson turibdi. Misol uchun bitta ariqni narigi tomonida. Endi ariqni kechib o'tishlik kerak o'sha 3-4 ta inson. Endi birinchi inson nima qiladi? 5-ta sezgisi bor inson o'sha ariqni shunday oyog'i bilan kechib o'tadi. Endi u 5-ta sezgisi bor inson tasavvurda tushuntiradi. Endi 6-chi sezgisi bor inson nima qiladi? 6-chi sezgisi bor inson o'sha ariqdan kechib o'tish uchun ko'prikni qidiradi va u ko'prik qayerda borligini biladi. Ha, mana bu 5-chi sezgisi bor insonchi, u bilmaydi. U qayerda ko'prik borligini ham bilmaydi, u ko'prikni qidirmaydi. Shuncha o'sha ariqni kechib o'tishga harakat qiladi. Endi 6-chi sezgisi bor inson o'sha ariqni kechib narigi tomoniga o'tishlik uchun ko'prik qayerdaligini biladi. Ha, endi 7-chi sezgisi bor insonchi, 7-chi sezgisi bor inson ko'prikni qidirmaydi. Ko'prikni qayerdaligini biladi, lekin ko'prikni qidirmaydi. U shunchaki ariqning ustida yurib o'tib ketsa olish qobiliyatiga ega bo'ladi. 6-chi sezgini men tushunishim bo'yicha intuitsiya deb aytadi. Ya'ni intuitsiya meni tushunganim bo'yicha shunaqaki, ya'ni siz yaqin kelajakda, ya'ni yaqin minutlar ichida nima bo'lishligini ichingizdan tasavvur qila olasiz. Ya'ni misol uchun qaytgadir bormoqchisiz, siz tashqariga chiqasiz va taksi kutib turasiz. Siz taksini qanaqa rangdaligini va o'sha taksini qaysi rusumdagi mashina kelishligini va uni nomerlarigacha siz xayolan o'tkazib turasiz. Shu ichki intuitsiya hisoblanadi. Ya'ni siz avvaldan shu yaqinda bo'ladigan bir 5 yoki 6 minut ichidagi voqealarni siz ongingizda nima desa bo'ladi, shakllantira olasiz. Shu narsa intuitsiya deb ataladi. Yaxshiyamki, bu intuitsiyani rivojlantirishni yoki agar shu narsa sizga qiziq tuyuladigan bo'lsa, uni rivojlantirish. U intuitsiya misol uchun hammaning ichida bor narsa ekanda. Misol uchun onalarni bilsangiz, bolalarini qayerdaligini, qanday ahvoldaligini his qilib turishadi. Garchi ular uzoqda bo'lsa ham bolalar. Shunaqa. Endi erkaklarda bu intuitsiya nimasi sezgisi sal susroq rivojlangan ekan, lekin uni rivojlantirish imkoniyati bor ekan. Buning uchun nima qilasiz? Hozir
Ben mana bunga o'xshagan kichkina-kichkina nimalar nimaydi bu oq qog'oz bo'ladi, to'g'rimi? Oq qog'oz qattiqroq oq qog'oz bo'ladigan bo'lsa, o'shani kichkina-kichkina mana bunga o'xshatib kesib chiqasiz maxsus. Keyin bunga yozib chiqasiz. Misol uchun bir qalamda yozsangiz yaxshiroq. Ha deb yozasiz. İkinci qog'ozga yo'q deb yozasiz. Shunaqa qilib, misol uchun 50 ta shunaqa qog'ozga ha yo'q yozib chiqasiz va buni teskari qilgan holda partaga terib chiqasiz va uni keyin qo'lingizni qo'yib, ha o'sha qog'ozga ham yozganmisiz yoki yo'q yozganmisiz, o'shani fikran o'ylab, xayolan topishga harakat qilasiz. Shu intuitsiyani rivojlantirishga yordam beradi ancha. Misol uchun qog'ozning orqasida haqiqatan ham nima yozilganini bilmaysiz, to'g'rimi? Lekin uni taxmin qilib ko'rasiz. Shunda sizdagi ichki intuitsiya qobiliyati rivojlanib, o'sha narsa uyg'onadi. Ular shunaqa. Shu mashqni qilishni maslahat beraman sizga. Endi Mirzakarim Norbekov o'qigan maktab haqida gaplashadigan bo'lsak, u o'qigan maktab oddiy maktab emas. Va u maktabda Mirzakarim Norbekov aytishlari bo'yicha 40 yil o'qiladi. 40 yil o'qiladi. Hozir Mirzakarim Norbekov o'z 3-chi kursini tugatyapti, ya'ni 30 yil o'sha maktabda o'qibdi. U maktabda ko'plab buyuk insonlar yetishib chiqqan ekan. O'ylaymanki, Mirzakarim Norbekov ham ulardan bittasi. Bu kitobni sizga o'qib chiqishlikni maslahat beraman agar siz to'g'risi o'zbek kitoblari ichida eng yaxshisi shu bo'lsa kerak deb o'ylayman. To'g'risi ochiq aytadigan bo'lsam, endi ikkinchi narsa insonlar bo'ladi, to'g'rimi? Misol uchun sizni nimadan qaytarib turadigan, biror bir ish qilishlikdan yoki sizdan nafratlanadigan insonlar. Siz shu insonlardan xursand bo'lishingiz kerakligini aytadi Mirzakarim Norbekov. Ya'ni sizni büyük ishlar qilishlikdan qaytarib turadigan, sizni yomon ko'radigan, sizdan nafratlanadigan insonlarni siz kechirishingiz kerak. Ya'ni Mirzakarim Norbekov o'zining hayoti haqida tayyor misolni oladigan bo'lsa, ya'ni Mirzakarim Norbekovni ota-onasi uylab qo'ymoqchi bo'ladigan va bitta qiz bilan uchrashishni maslahat beradigan. Mirzakarim Norbekov u qiz bilan uchrashgani borganda qiz aytadiganki, men shunchaki hazil sifatida hazil shunchaki hazilga olib nima sizga tegishga rozilik bergandim. Sendaqangi kambag'al, sendaqangi uquvsiz insonga men nimaga turmushga chiqishim kerak deb aytadiganligi qiz. U qiz adashmasam o'sha paytda universitetda o'qib turgan bo'lar ekan, lekin Mirzakarim Norbekov o'zini o'sha haliga aytib o'tgan 40 yillik maktabida o'qib turgan bo'ladi. Keyin u narsa nima bo'ladi? Mirzakarim Norbekovga o'sha gaplar kuchli motivatsiya bo'ladi. Kuchli motivatsiya. Keyin nima qiladi? Mana senga degandek, ya'ni akademik bo'ladi, o'sha 2-3 yil ichida keyin million dollar ishlab topadi. Keyin vaqtlar o'tib, o'sha qizni qidirib topadi. Qidirib topgandan keyin uchrashadi, aytadiki, qiz sen menga rahmat etishing kerak. Men seni doim kuzatib yurardim. Shunaqa muvaffaqiyatga erishganingni bilardim. Men o'ylaymanki, meni o'sha paytda aytgan gaplarim senga motivatsiya bo'lgan o'sha paytda deb aytadigan o'sha ayol. Ya'ni shunaqa, sizda ham kimdir haliga orqaga tortyaptimi? Sizga yomon gap gapiryaptimi yoki buni yeplolmaysan deyaptimi? Siz uni nafratlanishingiz kerak emas. Nafratlanish kerak emas. Siz uni ko'rsatib qo'yishingiz kerak. Eplay olmasligimni kutayotganlar uchun ham muvaffaqiyatga erishaman. Shunaqa. Ya'ni kimdandir nafratlansangiz, siz ko'proq o'zingizni ichingizni yeb bitirasiz. Nafratlanmang, shunchaki o'sha insonlarga ko'rsatib qo'ying sizda qanaqa kuch borligini. Shunchaki yanada kuchliroq bo'ling. Har safar haligi nimasi bo'la, motivatsiyangiz kamayganda o'sha gaplarni eslang. Shunaqa. Adashmasam, bunaqa holat ko'pchilikda bo'ladi. Lekin o'sha holatni hech qachon esdan chiqarmaslik kerak va doim olg'a intilishlik kerak. Endi to'g'risi bu Mirzakarim Norbekov haqida ko'pchilik bilsa kerak, uni hayoti, uni qanaqa ishlar qilganligi haqiqatan ham ajoyib inson. Telegramda kanallari bor, YouTube'da ko'rishlikni maslahat beraman. To'g'risi havas qilishlikka arzigulik inson deb o'ylayman.
kitobni o'qib chiqing. To'g'risi bu katta kitob, hozir video ko'payib ketmasligi uchun, uzoq cho'zilib ketmasligi uchun shu yerda videoni to'xtatishga majburman. Balki bu kitobni, kitob sharhini ikkinchi qism yoki uchinchi qismlarini ham chiqaraman. Vaqtingizni devorga urib, undan eshik yasashga sarflamang. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'lasiz.